Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Obunachilar, bugungi video temamiz Jayron temasidan bo'ladi. Главный si, obunachilar, gazi, toki, suv hamma joydan bor yerdan olaman deb kelganlar uchun. Главный si угловой Jayron bo'ladi. Yana fundamentlar ham quyilgan. Hozir video davomida to'liq ma'lumotlar bilan tanishib chiqamiz. Manzili Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumani Bo'ston shahrindamiz, obunachilar. Bo'ston shahri, Fitrat ko'chadamiz. Bu tarafdan keladigan bo'lsa, obunachilar, shu yo'ldan kirsam bo'ladi, yana Xalvachi marketning yonidan. Bu tarafdan kelsak, Bo'ston bozor tarafdan kelaverish yo'limiz bo'ladi bu. Barsa bergi Shahjahan, hozir Firdavs. Shu yo'ldan ham kirib borsa bo'ladi. Так, Xalvachi market tarafdan kirib kelaverish yo'limiz bo'ladi. Bu tarafdan kelsak, obunachilar, Oybek ko'chadan ham kirib kelsa bo'ladi. Bu ko'chadan ham kirsa bo'ladi. Shunday borsa o'zi Fitrat ko'cha, 3-mi, 4-ko'cha bo'ladi. Bu Oybek ko'chadan kelaverish yo'limiz bo'ladi bu yana. Bo'ston shahri, Fitrat ko'chadamiz. Keyin, obunachilar, joyini ko'rib turibsizlar, fundamentlari har joyi bitib qo'yilgan, o'zimiz yashaymiz deb qo'yilgan ekan bu. Ko'chasini ko'rib turibsizlar yana. Gazi, toki, suvi, Wi-Fi hamma narsa kelgan. Fundamentlarni yana ko'rib turibsizlar, zo'r etib qo'yilgan ekan buni. Bu yerda пожарный ход bilan. Ha, yer maydonidan keladigan bo'lsak, общий yer maydoni 6 sotik документальный. Dokumentda muammo yo'q deydi. Notariuslar pulni sanayverasizlar. Yana planni ko'rsanglar bo'ladi. Ha, aholi yashab o'tirgan yerlar bu yer. Fitrat ko'cha. Yana. Bu угловой zo'r yer, obunachilar, bu yerda yana мойка uchun, do'kon uchun moslab bular ham fundamentlar qo'yilgan. Общий yer maydoni 6 sotik документальный. Zaborlar ham полный fundament qo'yilib, ajoyib holatda yana taxlangan. Bu yerda yana olmatirlar tashlab, mo'yka do'kon uchun moslab ishlagan ekanlar bu yerlarni. Kim olsam, obunachilar, nasib etaversin buni. Ajoyib etib qo'yilgan, ko'rib turganlaringdek. Угловой. Ha, yer maydonini ko'rdinglar. Avval ham chiqarib edik buni. Avval bahasi, obunachilar, qimmatroq edi, hozir arzonladi bu. Срочный sotiladi. Угловой yana toki, gazi, trubalar yana o'tib turibdi. Mana siz bu угловой joy bo'ladi yana. Yer maydonini ko'rdinglar. Bahasidan keladigan bo'lsak, obunachilar, bahasi 13 500 dollar aytib turibdi. 13 500 dollardan bilan qaytib kelishib beradi yeri bor ustunda. Ekranda telefon nomerlar bo'ladi bo'lsa, bemalol o'zing kelib, ko'rib, savdolashib bo'laverasizlar. Ha, variantlarni ham o'zi bilan kelishaverasizlar.